aldadi majburiy ijro meni qanday aldab qo'l qo'ydirib uloldi men uyim uchun любой narsaga tayyorman san ahmoq bo'lsang ey ro'za kunlari bir duo qilib olguncha bir duoi bato olib yuribsan xudodan topasan seni hali qarab tur birovni uyini kuydiryapsan ikkita pensionerni uyini kuydiryapsan bankirlar men qurilish qilib yotgan paytimda rahmat opa deb ketgan padaringga ming lana o'sha bankirlarni uyi kuysin shularni mana boshliq boshi mana olib chiqyapti narsalarni uydan olib chiqib ketyapti narsalarni prezidentni eshigini oldigacha borganimda orqamdan bir nechta militsionerlar keldida meni bir joylarga olib ketdi mayli haq bo'lsang menga ha bo'lsang senga seneha xarobqilay yordam beramiz opa dedi ular hokimiyatga telefon qildi hokim ko'tarmadi mana o'zi kirib chiqqan auksion bu o'g'irlik auksion dedi kimdir sizni uyingizga o'g'irlik qildi dedi boburni turmalarga tiqib qamab yuborishlaringni talab qilaman u o'g'ri u qallob u mana ko'chaga chiqarib tashlayapti narsalarni ko'chaga chiqarib otyapti bu narsani mana bu yoqni buzishga haqqim bor a man ham o'zim qurganman quduq tumanidan istiqlol 109. yuz to'qqizinchi hovlida yashayman familiyam astanova mastonat toshevnaman sizlarga murojaat qilayotganimdan maqsad mana shu yashab turgan kottej hovlimizni ikki ming o'n beshinchi yil kelganman bu yerda asli bu uylar kottejlar ikki yil qurilgan prezident hovlilari uch xonali kottej bu mana shu uylar qurilmasdan shunday qolib ketgan quradigan firmalar tashlab ketgan keyin bizaga e, hokimiyatdan hokim chaqirib hammaga buyruq berdi Xohlaydimmi, xohlamaydimmi, hammani majburladi kerak bo'lsa Mening firmalarim bor edi fermer edik bizlar bizani ham majburladi keyin men 2015 yil keldimda bitta avval 13 yil kelib majburlagan paytida men litsenziyam yo'q men ishlaganim yo'q olmayman dedimda de. shunda ham o'sha yilim chaqiraverib chaqiraverib qo'ymay pul o'tkazdirdim man qishloq qurilish bankiga bir million besh yuz ming so'm pul o'tkazib qo'ydim o'n uchinchi yil keyin man o'n beshinchi yil litsenziya olganimdan keyin chaqirdida meni qahhoriv bobur degan zam hokim bor edi o'sha paytlar hozir ishlamaydi qahhori bobur meni chaqirdida qo'ymadi litsenziya olib keldingiz mana shu uyni qurasiz bitta kolaсок degan firmaga ikkita uy bergan ular bittasini qurgan mana shu uyga bir yuz to'qqizinchi hovliga faqat pulini to'lab kelavergan bosh to'lovlarini to'lagan keyin men litsenziya olgandan keyin menga mana shu uyni majburlab berdi to'g'risi manga kerak emas edi bu uy chuqur bo'lib yotgan edi faqat tashqaridan qarasangiz bitta katta darvoza bitta kichkina darvoza qurilgan deraza bor shifr qilingan uy tayyor uyday tashqaridan ko'rsangiz ichkariga kirsangiz hech narsa yo'q na pol na patolog, na ishik, deraza hech narsa yo'q nima betonlar bilan tekisladik pol qildik hamma ishini qilib bitkazdik 15 yil keldim keyin oyma oy to'lab ketaverdim majburlagandan keyin ilojim yo'g'ida <laughs> kelib qurdik 18 yil men 2 million 140 ming so'm qarz bo'lib qolibman lekin qarzdor emasman o'zim uh, buni hammasini hisob kitob qilib chiqqanimda xurshid uh, degan bankir bor edi kredit otdelda ishlaredi постоянно keladi men unga naqd pul berib uborar edim u menga boshqa bir firmalardan uh, yatiti degan bir nechta firmalardan mana nimada ko'rishlaring mumkin bor bir nechta firmadan o'sha xurshid pul to'laydi oyma uh, oy men unga har kelganida bir keladi har oy har oy kelmaydi pul yig'ilgandan keyin uch million bo'ladmi to'rt million bo'ladimi besh million bo'ladimi pul yig'ilgandan keladida mendan olib ketadi naqd pul olib ketadi o'zi yat orqali to'lab beradi keladida mendan olib ketadi shunda ikki ming o'n sakkizinchi yil men ikki million bir yuz qirq ming qarzdor min min bo'lganman men qarzdor bo'lmaganman men xurshidga berganman hammasini xurshid o'shani to'lamagan keyingi paytlar shunday qilib 18 yil asli bu uy shu boyn aytganim bu qahhori Bobir zam hokim bo'lib ishlagan yigit o'shani nomida o'sha chaqirib bergan edi o'shani qahori Bobirning uyi uchun deb men Astana va har doim pul to'lab kelganman men qayerdan qarzdor bo'lib chiqdim bilmay qoldim shu qarzdor deb chiqib bank qishloq qurilish banki navoiy viloyat karimini tumanlar ara sudiga bergan sud meni chaqirgani yo'q chaqiruv qog'ozi bergani yo'q yoki bobur menga kelib hech qachon aytgani yo'q ogohlantirgan ham yo'q gapirgan ham yo'q menga menga uchquduq tuman majburiy ijro uyimga kelgandan keyin bildim o'n sakkizinchi yil dekabr oyida majburiy ijro kelyapti keyin u aytyapti shunaqa shunaqa majburiy ijro uyingizni auksionga qo'ygan dedi ijrochi yigit kelyapti keyin majburiy ijroga bordim men hay opa pulingiz bo'lgandan keyin to'lab yuboring dedi ho'p dedim o'n to'qqizinchi yil men o'n to'rt million pul to'ladim o'n to'qqizinchi yil uch oydan keyin to'lab berdim o'shanda ham ziyodi pullar bilan to'lab berdim keyin yigirmanchi yil menga fevral oyida kelyapti majburiy ijrodan bir ijrochi yigit bilan kassiri buxgalteri kelyapti sizni qarzingiz bor qanaqa qarzim bor qarzim yo'q yanvar oyida ka как раз to'lagan edim ikkita plastikdan bir million uch yuz e, и to'qqiz yuz ming ikki million ikki yuz yanvar oyida to'lagan bo'lsam yanvar fevral mart uch oy uchun yetadigan pul u lekin bular menga fevral oyida kelyapti qarzingiz bor deb hech qanaqangi qarzim yo'q dedim qarorlar yozib hamma narsa ko'tarib kelgan keyin yana mart oyida keldi где то martni to'rtinchi beshinchi martlarda keldi ikki ming yigirmanchi yil auksionga qo'yilyapti qo'l qo'ying lekin uh, uh, nima auksion bo'lmaydi opa komissiya kelyapti shu dokumentlarni to'g'rilab qo'yaylik komissiya kelguncha deb qo'l qo'ying dedi hay dedim lekin auksionga chiqarmaymiz hech qanday auksion bo'lmaydi dedi menga 3-chi, 4-chi martlarda kelib shuhrat degan bola familiyasini bilmayman ijrochi yigit 2020 ming yilda hay deb qo'l qo'yibyubordim men hay dokument qilar ekan komissiya kelar ekan mayli auksion bo'lmaydi yo'q auksion bo'lmaydi dedi mana ko'rdingizmi qanday aldadi majburiy ijro meni qanday aldab qo'l qo'ydirib oldi chunki bular fevral oyida kelganda aytgandi mani qarzim yo'q hech qanaqangi hech kimni haqqi yo'q bu uyni dedim men o'zim qurdim dedim davlat menga qurib bergan yo'q dedim davlatni pulini dedim ham pulini to'ladim ham uyni to'laganlarga to'lab berdim ham o'zim mana shu uyni qurdim bir yuz besh bir yuzi o'n million pulim ketdi o'sha Uş, o'n yil bizlar qancha turubalar oldik tualet vannalar unitazlarga tagiga ketadigan uh, nimalar trubalar oldi qancha unitaz vanna menga eng alam qiladigan joyi shu ham davlat qurib bergan pulni kimdir yeb ketadiyu uy shunday tashlandiq uy o'tgan qaytgan odamlarchi tualet xona qilib qo'ygan kerak bo'lsa biz kirganda ko'rdik menda uni nimalari bor hamma narsasi bor oldin tushirgan videoga olinganlari ham bor hozirgi holatlari ham bor shunday qilib sud bo'ldi mart oyida koronavirus bo'ldi koronavirus paytida olti oy to'xtab turdiyu bular keyin sentyabrni yettisida auksion bo'ldi menga yolg'ondan shuhrat yolg'ondan qo'l qo'ydirib ketdi menga auksion bo'lmaydi opa komissiya bo'ladi komissiyalarga dokument taxlab qo'yamiz hamma narsa yopdi yopdi bo'lib ketadi qarzingiz yo'qku sizni dedi hay dedim da, de, men dokument qilarkan deb qo'ydim lekin shuhratni xudoga topshirganman yana nima bo'ldi auksion bo'ldi auksionda bittagina ayol kirgan sakson yettinchi yil meni eng katta farzandim qatori o'sha qiz bir yuz yigirma million to'lab auksionga kirganda bir yuz yigirma million pul to'ladi bir o'zi kirdi bir o'zi kirgan auksion o'sha paytlari yigirmanchi yilda soat o'n ikkida abed vaqti o'zbekiston programmasida savol javob bo'lar edi shunda savol bergandim bir hafta telefon qilib bir hafta deganda men tushdim o'sha işte, televideniyaga bitta kishi kirib auksionda meni uyimni yutib oldi shunday bo'lishi mumkinmi mü? dedim auksion degan narsada ko'pchilik qo'yilmaydimi deb so'radim to'g'ri dedi bu dedi bitta o'zi kirib chiqqan auksion bu o'g'irlik auksion dedi kimdir de, sizni uyingizga o'g'irlik qildi dedi agar dedi u yerga dedi ikkita de, kam ikkita kishi kirish kerak kamida а 15 o'n odam kirish kerak dedi televideniyada ham menga shunday javob berishdi işte. shundan keyin men sudga berdim uchquduq tuman ma'muriy sudiga berdim sud jarayonida sud meni bankerlardan, banklardan hamma qog'ozlarni oldi oyma oy to'laganim yilma yil to'laganim hammasini tekshirib ko'rdi-da. mani bankda depozitda pulim bor ekan bankda mani ziyoda pulim turgan ekan shularni ko'rsatib isbotlab berdida uyni mani o'zimga berdi qaytarib keyin noyabr oyida sudni qarori chiqdi yana bankka hamma dokumentlar qaytarib yuborildi haligi avsanga yutib olgan ayol to'rt oydan keyin navoiy viloyat prokuraturasiga chiqyapti ariza bilan arizasida navoiy viloyat prokurori protest keltirib auksionda yutib olgan ayolga mani uyimni qaytarib berilishini talab qilgan navoiy viloyat ma'muriy sudiga bergan ma'muriy sudga berdim men ham bordim men hamma vajlarimni aytdim viloyat prokurori asossiz asoslar bilan kim qanaqangi vajlar yozgan o'sha prokuror yozsin edi uy nima ustida ketyapti meni qarzdorligim ustidami yoki qandaydir bir kimlarnidir chaqirmagan bunisi kelmagan mana bu odam yo'q xo'sh o'n sakkizinchi yilda meni nima uchun chaqirmadi sud men shu uyni qurdimku bankir bilar ediku bankirlar men qurilish qilib yotgan paytimda rahmat opa deb ketgan padaringga ming o'sha bankirlarni uyi kuysin shularni xudodan topkirlar men esa hozir qon bo'lib yuribman besh yildan beri сахар kasallarga yo'liqib qoldim kerak bo'lsa mayli davleniyяm oldindan bor ну no, bularni nimasi bilan сахарni yutqizdib men yutqizdim sog'ligimni lekin hozirgacha ham uyni bermoqchi emasman hozirgacha ham menga sudni qarorlari chiqqan majburiy ijro meni uyimga nechi martalar kelgan chiqmayman deganman hammasini quvib haydaganman meni uyimdan hech qachon chiqmayman prezidentni oldigacha kiraman topaman prezidentni men prezidentni oldiga kirish uchun bir marta bordim ham uyini yashab turgan joyiga bordim <laughs> ertalab sahardan toshkentlarda bir <laughs> hafta o'n kunlab yurdim sudlarda oliy sudda oliy sud nima deb javob berdi menga bilasizmi yozgan <laughs> arizangiz kechikib kelgansiz kechiktirilgan ariza deb beryapti javob ko'rmadi hatto qiziqmadi ham ular <laughs> ko'rmadi ham o'qimadi ham ular prezidentni eshigini oldigacha borganimda orqamdan bir nechta militsionerlar keldida meni bir joylarga olib ketdi bilmayman qanaqa joy militsiyaxona bo'lsa kerak o'sha yer hech qanday yozuv ko'rmadim ustida qaradim lekin ular keyin nimaga telefon qildi men dardimni da aytdim ular men prezident bilan uchrashishim kerak menga yordam beringlar dedim yordam beramiz opa dedida ular hokimiyatga telefon qildi hokim ko'tarmadi mana xotin qizlar saoyetining raisi ko'tardi o'sha kuni ham meni uyimga majburiy ijro kelgan ekan xotin qizlar sovyutining raisiga aytdi o'sha yaqdagi o'sha uşa korxona uydan majburiy ijroni chiqarib tashlanglar dedi hech kimga ozar bermasin teginmasin uyni egasi bizani oldimizda mana shu joyda qandaydir korxonasini nomini aytdi tushunmadim какой то nima smbmi bilmayman endi u insonlarni huquqini himoya qiladigan korxonami tushunmay qoldim o'shalar meni olib ketdi o'sha yerdan lekin prezident bilan mashinasi chiqadigan joyga turmoqchi edim ungacha meni olib ketishdi lekin baribir boraman nima uchun uyni qurmadiyu qayeqqa ketdi quruvchilar nima uchun qurib uyni topshirmadi nima uchun men boshidan oxirigacha uyni qurdim yashayapman shu uyni ikki million bir yuz qirq ming so'm uchun meni uyimni auksionga qo'ydi bular xo'sh nima deb o'ylashingiz mumkin men ichkari qurilishini meni qo'shnilarimni uylarini ko'rganman hammasini kirgan joyda kichkina kichkina koridorchalar men uyimni koridorlarini qurilmagani uchun ichki nimasini o'zim proyektim bilan qurdim chiroyli qilib qurdim juda chiroyli qilib qurdim kirgan odam havasi kelar edi yigirma bir dard ustiga chiqqan deganday nimaga bir bola kelsa qo'sha qo'sha keladiyu yigirma birinchi yil may yigirma oltinchi may kuni mana shu uyimizni tomi tomini hey, stroтельный kompaniya qurgan

ketdi shunda sug'urta kompaniyasiga shu yerda sug'urta kompaniyasiga hammasiga dokument topshirdim besh yuz ming to'langlar dedi besh yuz ming so'm to'ladim keyin o'n kun hamma dokument topshirdim o'n kundan, kundan keyin manga telefon qilyapti kapital sug'urta kompaniyasi toshkentdan opa dedi uy sizni nomingizda emas ekan ha to'g'ri qahhor boburni nomida dedim bo'lmasam sizni plastiklaringizga hech qayer nimaga pul tashlab bera olmaymiz, qahhorovga tashlab beramiz dedi mayli dedim qahhorovga ayting dokument topshirsin dedi. qahhorovga telefon qildim navoiyda e, sug'urta kompaniyasiga bordida o'zini pasportlarini plastiklarini aytib dokument topshirdi 2 oydan keyin pul berdi kapital sug'urta kompaniyasi menga telefon qildi 29 iyun kuni opa sizni pulingizni tashladik qahhori Kha boburni plastigiga tashlab berdik olingda shifrlarni quring dedi ha demak kuz keladi qish keladi yomg'ir qor bo'ladi quring opa dedi ho'p dedim rahmat uka dedim u menga ertalab qildi telefon soat o'nda man kuni bilan telefon qildim boburga bobur kuni bilan ko'tarmadi ikkinchi kuniga qildim ertalab to'qqizdan keyin qildim to'qqizdan keyin telefon qildim oldi bobur shunaqa kecha pul tushgan edi kecha kuni bilan ko'tarmadingiz nimaga ko'tarmadingiz kuni bilan telefonni a band edim opa ish bilan edim ho'p dedim pulni ko'rdingizmi dedim yo'q dedi bilmayman tushganmi yo'qmi dedi ko'ringda dedim, dedim. dedim pulni keyin man sizga plastik tashlab berganman tushgandan keyin mana man, shunga tashlaysiz deb uni plastik o'zimni plastigimni uni nimasiga tashlab berganman telefoniga telegramdan keyin yarim soat o'tdi bu telefon qilmaydi qilmaydi ichim qisib ketdi o'zim qaytib chiqdim yana ha pul tushibdi dedi ko'rdim pul tushibdi dedi pulni menga tashlang dedim manga tashlab berdi tashlab berdi pulni yarim soatdan keyin pul yo'qoldi plastigimdan hakkerlar olib qo'ydi pulimni bu yigirma birinchi yil bo'lgan voqea mana o'rtada 3-4 yil o'tdimi endi men hozir menga odamlar aytyapti Bobirni Bobirdan menga tushdi yana Bobirni o'ziga qaytib ketgan menga lekin o'sha vaqt bankirlar aytdi tushunmadim Bobirga qaytib ketishim mumkin emas Bobirga telefon qildim Bobir sen tashlagan pul senga qaytib ketdi dedim nima bo'ldi bu dedim bilmayman hech qanday pul kelmadi dedi Xo'p, ichki ishlarga berdim ichki ishlar topolmadim hozirgi vaqtda to'rt besh yildan keyin menga ba'zi bir odamlar aytdi hozir aytib turibdi pul boburda boburdan ol deb o'tiribdi men ichki ishlarga hozir yana нернqilib yana boburni yozib berganman boburda pul odamlarni olib kelaman isbotlab ketirib beraman deb ularga ariza bilan chiqqanman arizamga bir oydan ko'p bo'lyapti hali ichki ishlar boburni bu ustida chaqirib pulni davay chiqarib ber degani yo'q pulni bobur o'g'irlagan mana shu uyni şu ham shunday rasvo holatga kelishiga bobur sabab boburni turmalarga tiqib hamma yuborishlaringni talab qilaman u o'g'ri u qallob u odam emas u mana shunaqa dardim ko'p bobur uchquduq tumanida zam hokim bo'lib ishlagan yigit mana shu qurilish mana shu kottejlarni qurilishini nazorat qilish unga topshirilgan hokim qarori bilan topshirilgan u o'ziga mana shu bitta uyni ham olib olgan lekin qurmadi bilmayman materiallarini ham hamma stroиtelniy materiallarni ham olgan dedi menga lekin qurilmagan edi uy shunaqangi dahshat edi mana qo'shnilarim hammasi biladi mana bitta kishi mahallamizda nima o'sha kishi ham aytib o'tiribdi bular o'zi qurdi hech kim hech narsa bergani yo'q o'zlari qurdi qancha qiynaldik qarzga botib qoldim magazinlardan qarzlarga botib qoldim to'ladim to'lab bo'ldim sekin sekin lekin men juda qiynaldim hozirgi vaqtda ham juda qiynalib o'tiribman majburiy ijro keladi uydan chiqaring chiqing deb anavi пожарнiklarni olib keladi militsiyalarni olib keladi deb nima скорый lar keladi shunaqangi charchab ketganman проsta alam qiladi sud jarayonida meni ziyoti pullarim borligini ko'rsatib berdi ikki million bir yuz qirq ming qarzdor deb davo qilib davo bilan chiqyapti lekin meni qarzim yo'q hech qanday qarzim yo'q mana bu решеткalarni qarang o tepadagi tomlarga mana bu yerlarga resшеткa urib ketgan majburiy ijro qilib ketgan o'sha ayol bilan birga reshetkalar bizani kirmasin deb biza uyda bo'lmaganmiz biz samarqandga to'yga ketganmizmi nimagadir ketganmiz ko'p ketib kelamizku o'sha paytda eshiklarni buzib kirib mana bu eshiklarni svarka qilib tashlagan keyin bizar kirdik majburmiz buzib kirdik keyin bizga majburiy ijro mani o'g'limga shtraf bosadi 1 million 700 2 million ana shunday qilib buzib kirdi deb shtrafni bosadi Oylingini ola olmaydi. faqat ketadi shu majburiyga shtrafga shtraf har oy bor bu narsa charchab ketdim <laughs> muhtaram prezident menga yordam berishingizni şey so'rayman o'zingiz aytasizu har bir inson har bir oila boy bo'lib yashaydi har bir oilada mashina bo'ladi uy bo'ladi joy bo'ladi deysiz qani o'sha narsa menga men davlat qurib bermagan uyni o'zim qurib kim kimlar yeb ketgan pullarga hech kimga men жалоба qilmadim o'sha payt hech kimga nima qilmadim mayli bizani majburladi firmalarni majburladi magazinchilarni majburlab uylarni qurdirdi qurdik lekin biron joyga yo mahallaga yo hokimiyatga yo biron joyga murojaat qilmadik biz uy qurib beryapmiz nima qilyapmiz demadik bo'pti dedik qurdik majburlagani uchun ham mana endi sizlarga murojaat qilishimga e, majburladi o'zlari majburladi bank majburladi meni shunday qilishga hurmatli prezidentimiz meni eshitgan bo'lsangiz mana eshitdingiz hamma dardlarimni mana bu, bu yuqori turuvchi e, respublika yuqori turuvchi organlarga murojaatim menga iltimos yordam beringlar mana bu uchquduqda hech qanday yordam beradigan odam yo'q menga yana bir bir so'rayman iltimos yordam beringlar